Matbuot anjumani ishtirokchilari, matbuot anjumanining ikkinchi qismini boshlaymiz. Unda Nasab jamoasi bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev ishtirok etyaptilar. Ro'ziqul Sardayevich, o'yin haqida o'z fikr mulohazalaringizni bildirsangiz. Assalomu alaykum. Bugun mamlakatimizda ikkita kuchli jamoasi uchrashdi. Bu katta o'yin hisoblanadi. Katta o'yinlarda ko'p vaziyatlar, ko'p gollar bo'lmasligi mumkin. O'sha uchun bugungi o'yinni xulosa qilib aytsaydigan bo'lsak, kim agar gol urganda o'sha g'alaba qozonib ketardi. O'sha uchun bugungi o'yin bu Paxtakor jamoasi ko'proq to'p bilan muomala qilgan bilan biz qarshi hujumlarda vaziyatlarda keskinroq harakat qildik. Paxtakorda bir standart vaziyatda biz konsentratsiyani yo'qotdik, o'shanda ular gol urishi mumkin edi. Bundan oldin bizda bir nechta vaziyat bo'ldi, o'sha uchun umumiy qilib aytish kerak, bugun kam vaziyatlar bo'ldi-yu, teng kurashlar ostida o'tdi bugungi o'yin. Kimda qanday savollar bor? Marhamat. Natijadan qoniqdingizmi? Bo'ldi. Nu, albatta, natija bizni qoniqtirmaydi. Biz bugun g'alaba qilishni juda ham xohlagan edik, kuchli raqib bo'lsa ham. Afsuski bu amalga oshmadi. Nu, muammomiz yechimi baribir qolyapti, bu hujumdagi harakatlarimiz. Bugun barcha hujumchilarimizdan foydalandik, maydonda bo'lishga harakat qildi, lekin vaziyatlar yaratishda, vaziyatlarni golga aylantirishda oqsadik. Nu, imkon qadar harakat qilishyapti, yordam berishga. Nu, oldin ham aytib o'tdim, bizda futbol oson emas, O'zbekiston futboli. Bu qayerdan kelishidan qat'iy nazar, bizda futbolimizga ko'nikish kerak, bizda intensiv tezkor futbolimizga ko'nikib borish kerak. O'sha uchun bular o'ylaymanki, o'zlari bilan gaplashganimizda ham buni tushunyapti. O'sha uchun tayyorgarligini yuqori darajaga chiqarishsagina bizga yordami tegadi. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, bugun hujumchilarimiz imkon qadar vaziyat yaratishga harakat qildi-yu, faqat jabhada ikkita moment o'sha vaziyat bo'ldi. Buni agar golga aylantirganda balki hisob boshqacha bo'lishi mumkin edi. O'sha uchun legionerlarimiz albatta biz kutganday natija bo'lmagandan keyin hech kimdan qoniqmaymiz. Albatta hujumchilarimizdan hozir bu haqida gaplashdik. O'sha muammomiz bo'lgan, bo'lyapti, uni yechishimiz kerak bo'ladi. Mashg'ulotda qanchalik ishlamaylik, buni ustida baribir o'yinda o'sha bosim, xotirjamlik, sovuqqonlik qayerda kerak bo'ladi. Bu juda ham muhim. O'sha uchun bosimni his qilib harakat qilganda vaziyatlarni foydalanish qiyin bo'ladi. Har bir o'yinimiz, agar e'tibor qiladigan bo'lsanglar, boshqa jamoaga nisbatan, boshqa jamoalarga nisbatan o'yinimizda mazmuni bor. Buni mutaxassislar, futbolchilar yaxshi bilishadi, ta'kidlaydi. Bu yil barcha jamoalar uchun barqarorlik yetishmayapti. Chunki barcha jamoalar, yetakchi jamoalar ham ochko yo'qotib turibdi. Buni hisobga olish kerak. O'sha uchun o'yinning mazmuni, o'yinning sifati biz hech kimdan qolayotganimiz yo'q, faqat muammomizni hozir aytib o'tdim. O'yinchilar yetkazishdi, o'tgan o'yinda biz e'tibor berdik, bu o'yinda ham tezkor yetkazib berish, keyin yetkazilgan tepadagi to'plari deyarli ko'pi aniq bormayapti. Shu usta ishlamayapti. Nu, biz yigitlarga, futbolchilarga ham, darvozabonga ham aytamiz, shoshilish kerak emas. Har bir ishda xotirjamlik kerak, shoshilish qilingan ish natija hech qachon bermaydi. Da, bizda shoshiltiryapti ba'zida kimlardir, lekin biz o'z o'sha rejamiz bor, bu har doim ham ish beravermaydi. Ba'zi bir vaziyatda tezkor qarshi hujumlarga chiqish uchun darvozabondan bu narsani kutamiz, mashg'ulotda ishlaymiz-u, lekin o'sha vaziyat bo'lmasa, u tez boshlash shart emas. Chunki biz shuni o'qitirganmiz, shuni qilish kerak bo'ladi. Javohir Siddiqov imkoniyatlardan foydalanilmayapti. Javohir Siddiqov 12-chi jarohatini davolash bilan avvora bo'ldi, 4 kun bo'ldi, o'sha jamoaga 5 kun bo'ldi jamoaga qo'shilgani, o'sha uchun jismoniy holatini yaxshi holatga olib kelsak, albatta o'ynaydi. Jarohat borligi uchun biz muammo bo'lgani uchun o'sha oldingi 3-ta uchrashuvga uni qatnashmadik. Albatta, nu jamoamizda endi aytib o'tishimiz kerak, biz pasayish deb gapiryapsizlar-u, biz mavsumni boshida eng yaxshi hujumchimizni yo'qotgan bo'lsak, hozir mavsumni o'rtasiga kelib eng yaxshi O'zbekiston o'yinchisini yo'qotdik. Albatta, buni hech kim hisobga olmaydi-yu, lekin bu biz uchun og'irli, o'sha
yetakchini yo'qotish har bir jamoa uchun bu qiyin ahvolga tushishi mumkin. Bu hech qanaqa bahona emas, lekin biz shunaqa holatga tushdik. O'sha uchun imkon qadar harakat qilyapmiz jamoamizning o'yinini, natijani ham yaxshilashga.